Respublika tuman va shahar mudofaa ishlar boshqarmasi va bo'limlari armiyaning ostonasi hisoblanadi. Shunday ekan, yoshlarning armiya haqidagi ilk taassurotlari aynan shu dargohlarda uyg'onadi. Demak, harbiy vatanparvarlik tarbiya ham shu joyda shakllanadi. Bugun Ellikqal'a tumanida 14-yanvar vatan himoyachilari kuni arafasida tuman mudofaa ishlari bo'limi tuman mahalliy byudjet hisobidan 740 million so'm ajratilib, zamonaviy turda qayta ta'mirlanib, foydalanishga topshirildi. Binoning ochilish marosimida Ellikqal'a tuman hokimi harbiy ma'muriy sektor rahbari Sedamat Sedalimovich Avezov, Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'shinlar qo'mondonligi shtab boshlig'i o'rinbosari polkovnik Bazarov, Qoraqalpog'iston Respublikasi mudofaa ishlari boshqarmasi boshlig'i vazifasini vaqtincha bajaruvchi Ismailov va tumandagi tegishli tashkilot rahbarlari Mudofa vazirligi tasarrufidagi faxriylar, mudofaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotlari vakillari hamda yoshlar ishtirok etdi. Tadbirda Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'shinlar qo'mondonligi shtab boshlig'i o'rinbosari polkovnik Bazarov, tuman hokimi harbiy ma'muriy sektor rahbari Sedamat Sedalimovich Avezovga O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirligi va Qoraqalpog'iston Respublikasi Mudofa ishlari boshqarmasining tashakkur nomalarini topshirdi. Sizni O'zbekiston Respublikasi Qurolishlar tizimida olib borayotgan islohotlarda faol ishtirokingiz, jonajon vatanimizning tinchligi, xalqimizning farovon hayoti, el-yurtimiz va mamlakatimizning buyuk kelajagi yo'lida olib borayotgan mas'uliyatli ishlaringizda, ayniqsa yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda va shu bilan bir qatorda Qoraqalpog'iston Respublikasi mudofaa ishlari boshqarmasi tizimidagi Ellikqal'a tumani mudofaa ishlari bo'limi zamonaviy rekonstruksiya qilish ishlarida o'zingiz bosh bo'lib ko'rsatgan jamoangiz uchun chuqur minnatdorchilik bildiraman. Hurmat bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi mudofaa ishlari boshqarmasi boshlig'i vazifasini bajaruvchi Qudratulla Islomov. Yig'ilganlar binoda yaratilgan sharoitlar va harbiy o'quv qurol aslahalarini ko'rgazmasi bilan tanishdilar. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, binoda safarbarlik o'quvlarini o'tkazish uchun alohida sharoitlar qilingan. Sport zali, oshxona, xizmat xonalari zamonaviy milliy dizayn asosida ta'mirlanib, jihozlandi. Ma'lumot uchun, tuman mudofaa ishlari bo'limi 1987-yilda qurib foydalanishga topshirilgan bo'lib, shu davr mobaynida birinchi marta kapital ta'mirlandi. Oldinlari bo'lim xodimlari to'la sharoitga ega bo'lmagan xonalarda xizmatni olib borishgan. Bugun sohaga qaratilayotgan e'tibor sabab ular uchun barcha zarur imkoniyatlar yaratilmoqda. Tadbir yakunida vatanparvarlik ruhida tayyorlangan yoshlarning chiqishlari namoyish qilindi. Vatan himoyachilari kuni bayrami munosabati bilan barcha harbiy xizmatchilarni, O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar harbiy xizmatchilarini Vatan himoyachilari bayrami bilan tabriklayman. Ellikqal'a tumani mudofaa ishlari bo'limini binosi qayta ta'mirlanib, topshirildi. Bu albatta mudofaa ishlari bo'limi harbiy xizmatchilariga bayram tuhfasi bo'ldi. Biz bundan harbiy xizmatchilar juda mamnunmiz.